Assalomu alaykum. Türk taomlari kanaliga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan slivali pirog tayyorlaymiz. Tayyorlanish usuli rostdan ham juda oson. Agar kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni va eng yangi ta'riflarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Avval mos idishga 2 qoshiq shakarni idishning hamma tarafiga bir xil qilib sepib chiqamiz. Orqasidan lapay-lapay qilib kesilgan 3-4 dona slivani bir-biriga yaqin holatda terib olamiz. Xohishga ko'ra olma, shaftoli, qulupnay va boshqa mavsumiy mevalardan ham foydalanishingiz mumkin. Oldindan qizdirilgan duxovkaga 180 darajada 3-5 daqiqaga karamel holatiga kelguncha solib qo'yamiz. Endi esa pirogimizning xamirini tayyorlab olamiz. 3 dona tuxum va 1 stakan shakarni solib, mikser yordamida ko'pirguncha yaxshilab aralashtiramiz. Orqasidan yarim stakan o'simlik yog'i 200 mg süt 300 g un 1 paket kabartma va 1 paket vanilinni ham solib mikser bilan aralashtirishni davom ettiramiz. Duxovkadan chiqqan meyvalarimizning ustidan tayyor xamirimizni surilib ketmasligi uchun sekin-asta quyib olamiz. Yuksak 180 derecede isitilgan duxovkaga solib 30-35 daqiqa davomida pishiriladi. Duxovkadan chiqqanidan keyin 5 daqiqa issig'i chiqishi uchun kuttiramiz va mos idishga o'girib olamiz. Keyin esa ehtiyotkorlik bilan qalibdan chiqarib olamiz. Eslatib o'taman, ustidagi meyvalari siljib ketsa, spatula yordamida to'g'rilab olishingiz mumkin. Videolarning davomi kelishi uchun bizga destek bo'lib like bosishni va fikrlaringizni kommentariya qismida biz bilan baham ko'rishni unutmang. Destagingiz uchun katta rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.